Led Zeppelin. Ana, aka. Сууну. Бир азыр 80 менен угуп көрөбүз. Бул тревентине аябай сонун экен, бул. Aka, bu yuvsa bo'ladi, aka. Полный chiqib ketadi ekan da. Aka, bu travertinni O'zbekistonda travertindan qilib berdim, aka. Bu yerga ikki слой travertin, bir слой полировка, ikki слой lak qilib berdim, aka. Ikki слой laki bor. Жамгыр чачынга бүт баардык кышында дагы чыдап берет да. Ova, shunday chidab beradi, aka, normal. 10 yil garantiyasi bor, aka, buni. Буну канча түсү бар? 20 xil tusi bor. Bu oppoq мраморный toshni tusida qilib berganmiz, Har qanday aka. tuslari bor Har ekan. qanday tuslari bor. Aka, bu material, aka, O'zbekistondan Material. chiqadi. O'zbekistondan. O'zbekiston materiali. Значит, сапаттуу экен да. Качество si, garantiyasi bor, aka. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, ушул устабызга кайрылсаңыздар. Көрдүңөр, лайды себип, ушундай социальный эксперимент кылып көрдүк, бирок аябай жакшы. Бул үйгө дагы эмнелер кылып бердиңиз, Bu аке? uyga, aka, baget yopishtirib berdik uyni burchiga 30 santiligidan. Boshqa O o'stirmani ostiga, birinchi etajini ikkinchi etaj o'rtasiga baget yopishtirib berdik, aka. Bu bardig'i ichinda. Сиз мисалы эки этаж, үч этаж, беш этаж, айырмасы жок, а? Ayirmasi ала бересиз, а? Ayirmasi yo'q, aka, biz qilaveramiz, aka. Кичине полторашка үй болсо дагы кылып бере бересиз. Ova, suylashib qilaveramiz, aka. Ооба, акчасын келишим да кылып бересиз Kelishim, дейм, а? Дагы колуңуздан кандай өнөр келет, аке? Qo'limizdan, aka, fundamentga kafel terib beramiz, aka. Опа. Tunuka ishlarini qilib beramiz, aka. Brigadada bolalar bor. А, балдар, канча балдар бар? Bir hozir 6 brigada ishlatyapmiz, aka, xudo xohlasa. Ушу балдар көп экен да. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, мисалы, беймарал ушул устабызга кайрылсаңыздар, үйдү вообще сонун кылып коюптур да, карасаңыз, Келип жашаш керек экен да бул үйдөчү. Ата эненин дубасын алып, маза кылып жашай турган үй болуп калыптыр. Aka, fundamentiga qora travertin tortib berdik, kafelga o'xshatib, 60 60 ga o'xshatib. Өтө тегиз, жакшы. Мисалы, мен дагы кафель деп ойлоптум да. Битте лайк басып коюң, уста акабыздын мээнетигечи. Бул кол мээнети экен да. Бул нерселердин бүт баардыгы Өзбекстандан. Өзбекстандан келет экен. Биз азыр Кыргызстанда, Ош шаарында, Ошто, эң негизгиси Кыргызстандабыз. Кыргызстанда жети область каерде болбосун, ушул акабызды чакыра турган болсоңуз, убактына карап сизге ответин айтат. Бизде аке мынанча күн барабыз деп, иши аябай жакшы экен. Дагы кандай дизайндер бар экен? Aka, bu hozir 2025-2026 yilda moda bo'lgan gulixoy dizayn, aka. 3D, кирпич, полоса, buni ham dizayni ko'p, aka. Biz uyga boramiz, katalog tashlaymiz, aka, uyni egasiga tanlaydi, o'shani dizaynni desa beramiz, aka. Каталогун колуңузга карматат экен. Тандоо ар дайым сизде, тандоодон адашпаңыз. Каталогдон биrini сразу эле тандасаңыз, ошол каталогдогу кутту ошондой кылып жасап беришет экен да. Тандоо ар дайым сизде, тандоодон адашпаңыз. Ушул уста акаларыбызды тандасаңыздар, кудай кааласа, адашпайсыздар. Лайк басып, ошондой уста керек же болбосо уста издеп жүргөн акелерге жөнөтүп койгула. Буюрса, биз кызматтабыз.